Müsabakada Respublikaning To'rtko'l, Beruniy, Eliqala, Amudaryo, Qo'ng'irot, Xo'jayli, Qorauzak, Chimboy, Kegeyli tumanlari va Nukus shahridan jami 110 nafar 17-22 yosh oralig'idagi 11 ta jamoa ishtirok etdi. Nizom shartlariga ko'ra jamoalar harbiy vatanparvarlik bloki, harbiy amaliy ko'p kurash bloki va sport bloki asosida musobaqalarda kuch sinashdi. Qizg'in va murosasiz kechgan harbiy sport musobaqasi shartlariga ko'ra faxrli birinchi o'rin Kegeyli tumanining Lochinlar jamoasiga nasib etdi va bu jamoa Shunqorlari final bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritdi. Faxrli ikkinchi o'ringa Qo'ng'irot tumanining Amir Timur avlodlari, uchinchi o'ringa esa Qorauzak tumanining Tulpor jamoalari munosib topildi. G'olib va sovrindorlar Vatanparvar tashkiloti Qoraqalpog'iston Respublikasi Kengashi tomonidan diplom va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandi. Ta'kidlash joizki, hozirda respublika miqyosida o'tkazilayotgan Shunqorlar harbiy sport o'yinlari Vatanparvar tashkilotining vatan taraqqiyotiga xizmat qilish va sodiq bo'lish konseptual harbiy vatanparvarlik g'oyasi ostida yoshlarni birlashtirishga yaxshi zamin yaratmoqda. Bu esa tashkilot tomonidan tayyorlanayotgan vatanparvar yoshlar yangi O'zbekistonning mudofa qudratini mustahkamlashga hamda ravnaq topishida salmoqli hissa qo'shishini anglatadi. Shu kuni Shimoli-G'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondonligi hamda O'zbekiston Respublikasi mudofaasiga ko'maklashuvchi vatanparvar tashkiloti Qoraqalpog'iston Respublikasi Kengashi bilan hamkorlikda tashkilotda ma'naviy ishlar bo'yicha mutaxassislar bilan vatan tayanchi bolalar va o'smirlar harbiy vatanparvarlik harakati faoliyatini tashkil etish to'g'risidagi prezident qarorining mazmun mohiyati, yoshlar harakatining maqsad va vazifalari xususida seminar o'tkazildi. Harbiy okrug tashabbusi bilan Nukus garnizoni harbiy qismlaridan birida ochiq eshiklar kuni tadbiri bo'lib o'tdi. Unda Qoraqalpog'iston Respublikasining olis va yaqin tumanlardan ekskursiyaga kelgan 500 nafardan ortiq yoshlar Nukus garnizoni ma'naviyat va ma'rifat markazi harbiy orkestri ijrosidagi harbiycha kuy va qo'shiqlar jo'rligida kutib olindi. Hozirgi kunda mamlakatimizda yoshlarimiz o'rtasida harbiy vatanparvarlikka yo'naltirilgan tadbirlarning ortib borishi ular o'rtasida milliy armiyamizga Qurolli kuchlarimiz safida xizmat qilishga bo'lgan xohishlarni tobora oshirib bormoqda. Xususan yoshlarimiz bilan armiya saflarida xizmat qilayotgan harbiy xizmatchilarimiz gaplashganda shunga amin bo'lmoqdamizki, ularning ko'pchiligi ushbu musobaqalarda ishtirok etib, o'rinlarni egallaganligi natijasida armiyaga bo'lgan qiziqish oshib, hozirgi kunda yurtimiz sarhadlarini mustahkam qo'riqlab kelmoqdalar hamda o'z xizmatlarini davom ettirib kelmoqdalar. Mana bugun Nukus garnizonida navbatdagi musobaqa, yoshlarimiz o'rtasida Shunqorlar harbiy vatanparvarlik sport musobaqalari o'tkazilib kelinmoqda. Yoshlarimiz ko'zida ko'rib turibmiz, shijoat, ishonch, vataniga bo'lgan muhabbat, sadoqat tuyg'ulari jo'sh urib, sog'lom raqobat asosida ushbu musobaqalar o'tkazildi. Ushbu musobaqalarning yana bir o'ziga xos jihati shundaki, bu o'sha yoshlarimiz o'rtasida sog'lom turmush tarzini o'ziga hayot tarzi sifatida ko'rib, ularni sportga qiziqishiga undab kelmoqda. Bu o'z navbatda yoshlarimiz o'rtasida sportni ommalashtirishga xizmat qilib kelmoqda. Albatta, ushbu o'tkazilayotgan musobaqa Nukus garnizon birinchi marta emas. Undan oldin yil davomida Amir Temur izdoshlari, Jaloliddin Mangiberdi izdoshlari, yosh chegarachilar hamda vatanparvarlar kabi ko'plab yoshlarimiz o'rtasida musobaqalar tashkillashtirib kelinmoqda. Harbiy qism saf maydonida qurol aslaha va harbiy texnikalar, vatanparvar tashkilotining o'quv avtomobillari, sportning texnik va amaliy turlari bo'yicha sport texnikalari, shuningdek raketa model va kort avia modellar ko'rgazmasi, askarlar tomonidan tayyorlangan faxriy qorovul saf elementlari, askarlar yotoqxonasi va mashg'ulot xonalariga sayohat Qoraqalpog'istonlik yoshlarda katta taassurot qoldirdi. Harbiy sohaga qiziqish bildirgan yoshlarning savollariga atroflicha javoblar berildi. Tadbir doirasida mehmonlar Nukus garnizoni ma'naviyat va ma'rifat markazida yaratilgan Shimoli-G'arbiy harbiy okrugning o'tmishi va bugunini bog'lab turgan muzeyga sayohat qilishdi. Albatta, bu kabi ekskursiyalar yoshlarni harbiylar hayoti va xizmat faoliyati bilan yaqindan tanishtirish barobarida harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalashda muhim ahamiyat kasb etadi. Mana bugun Qoraqalpog'iston Respublikasi Nukus shahrida Shimoli-G'arbiy okrug bazasi tomonidan Shunqorlar harbiy sport musobaqasi Qoraqalpog'iston Respublikasi
baskıcı təşkil etildi. Elbette bu sport, hərbi sport müsabakasını ötkizişte maksat yaşlarımızın hərbi vətənpərvərlik ruhda tərbiyələşdi. Qala versə, onların cismani baxuvat, intellektual, yetik insanlar kılıp tərbiyələşdi mühüm əhəmiyyət kəsb etədi. Mana bu təşkil etilgən Qaraqalpaqstan Respublika baskıcı Şimali Qarbi Okurgu Komandarlığı müdafəqə köməkləşici vətənpərvər təşkilatı şu bilən bir yerlikdə müdafə işləri boyunca Qaraqalpaqstan Respublikası başqarmaqam həmkarlıqda mənə şu yaşlarımızda hərbi vətənpərvərlik müsabaqası sənəlgən şunqarlar sport müsabaqasını kızgın tüste yaşlarımız arasında ötkezilişi de teşebbüskar buldular. Aynıysa bu arada berçe cema yaşları, sportçıları özlerini galibiyet bugün intilişlerini namayan kıldılar. Elbette bu müsabaka şartları türlüçe, nazari cihetten, herbi tarihi mevzularda kala verse, ameli sport türleri cümleden hava miltiqidan o'q otish, turnikka tortilish, 100 metr masofaga yugurish, duatlon va boshqa amaliy sport turlari bo'yicha qizg'in musobaqalar bo'lib o'tdi.